a yani payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam dunyoni hammasi matodir degan yani, mana shu matolar ichida eng qadrli qimmati soliha yani, xotindir degan soliha xotin dunyoni xazinasi ekan yani, davlati ekan boyligiga mayli cho'ntagingizda puliiz ko'p bo'lmasin lekin kechqurun ishdan kelganingizda assalomu alaykum otajoni sizni salomat uyga keltirgan yani, diydor ko'rsatgan robbimga hamda salomlar bo'lsin deb xizmatni qilib qo'lingizga suv quyib oldingizga issiq sovuqni qo'yib xizmatingizni qiladigan erta bilan har holatda ko'ngilga qaraydigan ayollar bor erini butun dunyoharak xarakterini dunyoqarashini o'rgananb olganda u erga nima yoqadi qanaqa modalolardan xursand bo'ladi nima ovqatlarni ishtaha bilan yeydi nima narsalar yoqmaydi nima narsa xafa qiladi hammasini o'rganib oladida shunga qarab turib harakat qiladigan ayollar ayollarn eyia bugun azir alayhissalom kelib turib qani yur tugadi umring rizqing tugadi bekatga yetib kelding sani olloh chaqiryapti dargohga sanga berilingan umr hammasi tugadi yur deb bugun asrda janozamiz o'qilib haqiqiy uyimizga bugun qo'yilsak olloh taoraa taoloi munkar nakar farishtalari qani ko'rsat desa yani. nimamiz bor bugun qani birodarlar yuzimizni yorug' qiladigan nima qildik nima qilyapmiz o'qiyotgan namozimizmi namozni qaysi ahvolda o'qiyapmiz ollohu akbar deymiz o'qiyapmiz yotib turib uchinchi to'rtinchi rakatiga borsak necha rakat bo'ldi deb hayolimiz qochib tursa oaga bora <laughs> qani hozir chiqib ketdilar yana qidiramiz janobi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning davrlarida bir qo'ychivonni qo'yini bo'ri bo'g'ib olib qochdi Mo, jon mol qayg'usi jon qayg'usi boyagi odam otga minib qo'ychivon borib bo'rini ketidan quvlab og'zidagi qo'zichoqni tortib oldi tirik qo'zi bo'ri otga tepalikqa chiqdida cho'qqayib o'tirib sof arab tilida boyagi cho'ponga qarab e qanaqasan qitmir bandasan olloh taolo mana shu qo'zichoqni manga rizq qilib beruvdi yegin mani ham zurriyot farzandlarim bor <laughs> ana u bolalarim bor och yotibdi shuni yegin deb manga rizq qilib san olloh rizq qilib bergan narsani nega mani og'zimdan tortib uboldingsan nima hatqing bu. deb gapirib qoluvdi bechorani tomi ketib rangi o'chib bo'rini gapirganidan hayratga tushib zirillab rasulullohni oldda rangi oppoq nima bo'ldi sanga ollohni rasuli qo'yimdan bittasi qo'zini bir bo'ri olib qochini borib og'zidan sug'urib olsam boyagi bo'ri mani malomat qilib qanaqa odamsan sen No, inso mani rizqimni tortib oldingdeb mani qancha malomat qilib tashladi nimaga taajjublanyapsiz bo'rini gapirganiga yo rasululloh is lamonda bo'ri ham gapirganmi dedilar janobi sallallohu alayhi vasallamdgan al hali bu ummatga shundoq bir zamon keladi insonni qo'lidagi temir gapiradi uzoqlar yaqin bo'ladi deganlar kun chiqarga ketayotgan <laughs> inson kun botarga ketayotgan <laughs> inson bilan gaplashib ketadi desa sahobiylar qabul qilolmas ekan saviya yetmas ekan yo'q <laughs> rasululloh boya aytdilarmi kun chiqarga ketayotgan <laughs> odam kun botarga ketayotgan odam bilan gaplashar ekanmi san tushundingmi shunaqa deb man to'g'ri eshitdimmi der ekan hayron qolar ekan biza bunga hozir tajib qilmaymiz dunyoni narigi chekkasi bilan gaplashyapmiz qayerda bo'lishimizdan qat'i nazar uyimizga xabar qilyapmiz ey hozir nima qilyapsan Men ikkisohlada boraman ikkita mehmon bilan darrov osh qo'ygin palon qilib qo'ygin o'g'liniz qayerdasan qayerda yuribsan qachon kelasan Loqal shuni shukuri yo'qu bizani rasulullohga eng zo'rini bersa bo'lardi Allohning rasuli mana sizga iPhone telefon oxirgi rusumdagisi siz chet davlat podsholariga xat yozib odamlarni jonini xatariga qo'yib yurmanglar mana unga ham bitta qo'liga berib qo'yganman mana bitta telefon qiling tugmasini bosangiz bo'ldi hijratga ketayotganlarni tanglariga bitta nexia uch bersa ham mayli edi tinchgina yetib olarddilar besh yuz <laughs> kilometr joyiga tuyada nechi kun o'n kunlab yurdilar chanhovda dasturxonni ko'rmaysizmi rasulullohni qaysi dasturxonda o'tirdilar bunaqa shu narsa bormidi qaysi birlaringiz erta bilan uyqudan ko'z ochib tong ottirganingizda xonadoni tinch va o'zi oila a'zolari biror bir dardga chalinmagan sihat salomat bir kunlik taomga ega bo'lganlaringiz dunyoni boylarisiz dedilar bir kunlik taomga ega bo'lgan inson bugun bu bizlarni nechinchi dasturxonimiz bugun erta bilan xotinimiz oldimizga choy qo'ymasdan bir burdan non qo'ymasdan ehson egalari bizlarga mana bunaqa dasturxon qo'y yog'i lazer guruchiga osh damlab yeynglar olinglar faqat duo qilsanglar bo'ldi deyapti bizlardan bir so'm pul so'rayotgani yo'q birodarlar